O'zbekiston va Tojikiston yaqin qo'shni vaqt sinovidan o'tgan ishonchli hamkorlardir. So'nggi yillarda qardosh ikki xalq hamkorlikning barcha yo'nalishlarida yuksak natijalarga erishdi. Ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari, mushtarak tarix, din, ma'naviy madaniy meros, ajdodlarimizning ezgu an'analarining mustahkam poydevoriga tubdan yangi munosabatlar arxitekturasi barpo etildi desak mubolag'a emas. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Imomali Rahmonning siyosiy irodasi hamda ishonchli do'stona munosabatlari tufayli siyosiy parlamentlararo, savdo-iqtisodiy, transport-logistika, investitsion va madaniy-gumanitar sohalardagi amaliy hamkorlik kun tartibini tubdan kengaytirish imkoni yaratildi. Chegaralar ochildi, mamlakatlarimiz va xalqlarimiz yanada yaqinlashdi. Hammasi ezgu. O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham millionlab oddiy odamlar kundalik hayotida ulkan o'zgarishlarni his qilyapti, bevosita guvoh bo'lyapti. Prezidentlar nafaqat davlat va rasmiy tashriflar chog'ida, ko'p tomonlama nufuzli xalqaro tuzilmalar doirasida ham doimiy ochiq konstruktiv muloqotlar olib boradi. Telefon orqali muloqotlar davomida ham o'zaro hamkorlikning dolzarb kun tartibi yuzasidan fikr almashadi. Mamlakatlar o'rtasidagi hamkorlikni rivojlantirishdagi ulkan xizmatlar uchun prezident Shavkat Mirziyoyev Tojikiston prezidenti farmoniga muvofiq ushbu mamlakatning oliy davlat mukofoti birinchi darajali Zarrintosh ordeni bilan taqdirlangan. Bu davlatimiz rahbarining ko'p asrlik qardoshlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalarini mustahkamlash borasidagi sa'y harakatlariga o'ziga xos yuksak hurmat va ishonch e'tirof ifodasidir. Aytish lozim, 2018 yil avgust oyida strategik hamkorlik to'g'risidagi bitim imzolangan edi. 2022 yil iyun oyida esa yana bir tarixiy hujjat, abadiy do'stlik va ittifoqchilikni mustahkamlash to'g'risidagi deklaratsiya qabul qilindi. Va buning natijasida ko'p qirrali hamkorlikning barcha yo'nalishlarida bugun ulkan taraqqiyot, yangi loyihalar, real amaliy ko'rsatkichlarni ko'rib turibmiz. Iqtisodiy yo'nalishdagi hamkorlik faol ravishda kengayib bormoqda. Shu kunga qadar O'zbekiston, Tojikiston Qo'shma hukumatlararo komissiyasining 11 ta yig'ilishi bo'lib o'tgan bo'lsa, oxirgisi joriy mart oyida Dushanbeda o'tkazildi. Hamkorlikka doir o'ziga xos yondashuvlar, aniq belgilangan driver hududlar o'rtasidagi aloqalar ikki tomonlama savdo aylanmasining izchil o'sishiga xizmat qiladi. 2023 yil oxirida o'zaro savdo aylanmasi deyarli 757 million dollarni tashkil etdi. O'zbekistonda bugungi kunda Tojikiston kapitali ishtirokida 289 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Do'st mamlakat hududida esa respublikamiz rezidentlar ishtirokidagi 71 ta korxona faoliyat olib boryapti. Ular asosan savdo, qurilish materiallari ishlab chiqarish, oziq-ovqat sanoati, transport va boshqa turdagi xizmatlardan tashkil topgan. 2023 yilda Tojikiston Respublikasi bilan hamkorlik doirasida 48.8 million dollarlik xorijiy sarmoya va kreditlar uzlashtirildi. Bu 2022 yilga nisbatan 2.3 barobar ko'pdir. Hamkorlikning istiqbolli yo'nalishlari ham aniq bo'ldi. Ular qatorida mashinasozlik, elektrotexnika, to'qimachilik, charm, farmatsevtika, oziq-ovqat, agrosanoat, to'qqon sanoati, metallurgiya ham boshqa sohalar bor. Sanoat kooperatsiyasi loyihalarini amalga oshirish va mintaqalararo kooperatsiyani chuqurlashtirish bugun dolzarb sanaladi. Ikki davlat poytaxtlari Toshkent va Dushanbe shaharlari mamlakatlarimiz hududlari o'rtasida ana shunday samarali aloqalar yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston va Tojikiston transport kommunikatsiya sohasida ham munosabatlarni faol ravishda kengaytirmoqda. Shu boisdan birgalikda yangi tranzit yo'laklarini shakllantirish hamda zamonaviy logistika infratuzilmasini yaratish, havo, temir yo'l va avtobus tashishlarini ko'paytirishga qaror qilindi. Natijada 2023 yilda xalqaro yuk tashish hajmi 5.3%ga o'sgan holda 9.4 million tonnani tashkil etdi. Eslatib o'tamiz, 2018 yilda xalqaro avtomobil transporti bo'yicha hukumatlararo bitim imzolangan edi. Hozirda Toshkent Xo'jand, Uxon Shaydon, Dushanbe Termiz, Samarqand Panjikent, Dushanbe Denov kabi bir qator xalqaro yo'nalishlarda muntazam avtobuslar qatnab turibdi. Shu yillarda madaniy-gumanitar aloqalarda fan, ta'lim, san'at, kino va turizm sohalarida o'zaro hamkorlikni kengaytirish, yoshlarning intellektual salohiyati va ma'naviy dunyosini rivojlantirish, milliy madaniy soha vakillarining muvaffaqiyatli faoliyatni rag'batlantirish borasida salmoqli natijalarga erishildi. Faol madaniy muloqotlar yo'lga qo'yildi. Bu borada asos bo'ladigan aniq qo'shma tashabbuslar, hujjatlar, dastur hamda loyihalar ro'yxati ham salmoqli. 18 aprel 2024 yil. Tarixiy voqealik. O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarining tamomila yangi davri boshlandi.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev davlat tashrifi bilan Dushanbe shahriga keldi. Poytaxt aeroportida davlatimiz rahbarini Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon kutib oldi. Janobi Oli, kishvari dost va barodari Tojikiston, shumo ro samimona xayru maqdam meguyad. Xush omadid. Oli martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi va ikki mamlakat davlat bayroqlari ko'tarildi. O'zbekiston prezidentini kutib olishda Tojikiston yoshlari va ijodiy jamoalari vakillari ham qatnashdi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Do'stlik maydoniga tashrif buyurib, Ismoil Somoniy haykali poyiga gul qo'ydi. Qadri millat qarorgohida davlatimiz yetakchisini rasmiy kutib olishga bag'ishlangan tantanali marosim bo'lib o'tdi. Oliy martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi. Barro istiqbol! Azbayn! Omoda! Bo'sh! Janobi Oli! Prezidenti Jumhuri Uzbekistan, batalyon qarauli faxri va munosibati tashrifi davlati shumo va sarzamini Jumhuri Tojikiston saf orosta shud. Komandiri batalyon qarauli faxri podpolkovnik Hofizoda. Ikki davlat madhiyalari yangradi. Thank you.
Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Emomali Rahmon faxriy qorovul safi oldidan o'tib, rasmiy delegatsiyalar a'zolarini bir-biriga tanishtirdilar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon yuksak ehtirom bilan kutib oldi. Qasri millat, millat qasri ikki mamlakat hamkorligining navbatdagi bosqichiga guvoh bo'ldi. Qasri millat davlat qarorgohida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon tor doirada uchrashuv o'tkazdilar. Siyosiy muloqotni rivojlantirish, savdo-iqtisodiy hamkorlikni, hududlar aro aloqalar va madaniy-gumanitar almashinuvni kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. Yetakchilar Markaziy Osiyoning manfaatlarini ilgari surish va uning barqaror taraqqiyotini ta'minlash borasidagi sa'y-harakatlarni birlashtirish maqsadida mintaqaviy tuzilmalar va xalqaro tashkilotlar doirasida konstruktiv hamkorlikni bundan buyon ham davom ettirishga intilishlarini tasdiqladilar. Ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi tarixiy shartnomaning imzolanishi O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarida sifat jihatdan yangi bosqichga o'tish ekani ta'kidlandi. Shu ma'noda ittifoqchilik munosabatlarining salohiyatini ro'yobga chiqarish barcha darajalardagi muloqotlar natijadorligini oshirishni taqozo etishi qayd etildi. Ta'kidlash joizki, oxirgi yillarda tovar ayirboshlash hajmi 40 barobar o'sdi. Qo'shma korxonalar soni 15 barobar ko'paydi. Hukumatlar oldiga tovar ayirboshlashni 2 milliard dollarga yetkazish, shu jumladan o'zaro mahsulot yetkazib berish nomenklaturasini kengaytirish, chegara oldi savdo zonalarini tezkor ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Tashrif arafasida biznes forumi muvaffaqiyatli o'tkazilgan bo'lib, uning yakunida yangi kooperatsiya loyihalari va savdo shartnomalarining katta portfeli shakllantirildi. Mashinasozlik, elektrotexnika, energetika, konchilik, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik va farmatsevtika tarmoqlaridagi o'zaro manfaatli loyihalar shular jumlasidan. Tomonlar kooperatsiya loyihalarini amalga oshirish bo'yicha aniq rejalarni ham belgilab oldilar. Shu maqsadda qo'shma investitsiya kompaniyasining salohiyatidan foydalaniladi. Madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish muhimligi ham qayd etildi. Kino tomoshalar, konsertlar, spektakllar, ko'rgazmalar va yoshlar forumlari muntazam o'tkazilishi ta'kidlandi. Ta'lim sohasidagi hamkorlikni kengaytirish, hamyonbob turizm dasturlarini ishlab chiqish zarurligi ko'rsatib o'tildi. Davlatimiz rahbari prezident Emomali Rahmonni o'ziga qulay bo'lgan vaqtda O'zbekistonga tashrif bilan kelishga taklif qildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston Respublikasi Prezidenti Emomali Rahmon muzokaralarni ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida kengaytirilgan tarkibda davom ettirdilar. O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini eng avvalo siyosiy, savdo-iqtisodiy, transport, kommunikatsiyaviy va madaniy-gumanitar sohalarda yanada chuqurlashtirish masalalari atroflicha muhokama qilindi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, birodar g'iromiy Azoy g'iromiy hay'ati Jumhuriy O'zbekiston. Hurmatli Shavkat Miromonovich, aziz birodarim. Hurmatli O'zbekiston Respublikasi delegatsiyasi a'zolari. Yana bir bor Tojikiston Respublikasiga tashrifingizni olqishlayman. O'zbekiston Tojikistonning strategik sherigi va ishonchli ittifoqchisi. Qadrli birodarim, hurmatli Shavkat Miromonovich. Hozirgina siz bilan tor doiradagi uchrashuvimizda ikki tomonlama munosabatlarning dolzarb jihatlarini ko'rib chiqdik. Kun tartibida kelgusidagi qo'shma harakatlarimiz bo'yicha aniq rejalar belgilab olindi. Bizning o'zaro aloqalarimiz abadiy do'stlik, yaxshi qo'shnichilik tamoyillariga asoslangan va ikki tomonning manfaatlari hisobga olingan. Birgalikdagi sa'y harakatlarimiz evaziga munosabatlar rivoji barcha yo'nalishlarda sezilarli ravishda o'sdi. Bizning siyosiy aloqalarimizdagi o'zaro anglashuv, ishonch va bir-birini qo'llab-quvvatlash yuqori darajaga ko'tarildi. Bugun biz savdo-iqtisodiy, madaniy-gumanitar va xavfsizlik sohasida yaqin hamkorlik qilyapmiz. Albatta, bu muvaffaqiyatlar oliy va yuqori darajadagi faol va ishonchli muloqotlarimiz samarasi. Shu bilan birga hukumatlararo komissiya doirasida ham savdo-iqtisodiy hamkorlikka oid qator masalalar tezkorlik bilan yechimini topmoqda.
komissiyaning galdagi yig'ilishi mart oyida Dushanbe shahrida bo'lib o'tdi. Dushanbe va Toshkentdagi keng qamrovli qo'shma tadbirlar realizatsiyasi sizning davlat tashrifingizga bag'ishlandi. Bugun biz davlatlarimiz o'rtasidagi qonuniy bazani yanada mustahkamlaydigan ikki tomonlama hujjatlarning yangi to'plamini imzolaymiz. Ayniqsa, ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi bitimning tarixiy ahamiyatini alohida ta'kidlashni istardim. Ishonchim komilki, ushbu hujjat o'zbek-tojik munosabatlarining taraqqiyoti va kengayishiga yangi impuls berib, jarayonning mustahkam poydevoriga aylanadi. Yana bir bor xush kelibsiz deyman. Katta mamnuniyat bilan so'z navbatini sizga, mening aziz do'stim va birodarim Shavkat Miromonovichga beraman. Marhamat. Xush omadid, do'stoni giromi, bo kamoli mayk, rishtai suhan robashmo, do'stu barodari aziz Shavkat Miromonovichga beraman. Hurmatli Imom Ali Sharipovich, qadrli birodarim, hurmatli delegatsiya a'zolari, avvalambor betakror Tojikiston zaminida delegatsiyamizga ko'rsatilgan iliq mehmondo'stlik, alohida izzat-ikrom va samimiy qabul uchun chuqur tashakkur izhor etmoqchiman. Ushbu tashrifimiz birodar xalqlarimiz va do'st davlatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklikni yangi yuksalish bosqichiga olib chiqishimizga albatta men ishonaman. Shuni alohida ta'kidlab o'tishni istardimki, bugun muhtaram Imom Ali Sharipovich rahnamoligida Tojikistonda keng ko'lamli islohotlar va ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Ijtimoiy iqtisodiy hayotda katta yutuqlar qo'lga kiritilmoqda. Yangi sanoat korxonalari va infratuzilma obyektlari ishga tushirilmoqda. Mamlakatning xalqaro nufuzi va obro' e'tibori tobora yuksalmoqda. So'nggi yillarda o'zaro ishonch va qo'llab-quvvatlash ruhida kechayotgan faol muloqotlarimiz natijasida davlatlarimiz o'rtasidagi do'stona aloqalarimiz misli ko'rinmagan darajaga ko'tarildi. Zamonaviy tariximizning yaxshi bilganlar biz bunday yuqori marra va natijalarga osonlik bilan erishmaganimizni ham juda yaxshi tushunadilar. Biz hozir tor doirada muzokaralarimiz chog'ida o'tgan davrda aloqalarimiz rivoji yo'lida salmoqli qadamlar tashlaganimizni mamnuniyat bilan qayd etdik. Shu bilan birga hali ishga solinmagan juda katta salohiyat va ulkan imkoniyatlar mavjudligini ham alohida ta'kidlab o'tdik. Eng muhimi, hozirgi beqaror va tez o'zgarayotgan dunyoda umumiy manfaatlarimizni birgalikda ilgari surish va bir-birimizni faol qo'llab-quvvatlash borasida yondashuvlarimiz yakdil ekanini yana bir marta tasdiqladik. Biz bugun davlatlarimiz o'rtasidagi munosabatlarning eng yuksak darajasini o'zida ifoda etuvchi tarixiy hujjat ittifoqchilik to'g'risidagi shartnomani ham imzolaymiz. Hamkorligimizning bunday baland maqomi azali do'stlik va qardoshlik, yaxshi qo'shnichilik ruhiga har jihatdan mos keladi va umumiy intilishlarimizga uyg'undir. Hech shubhasiz, bugungi uchrashuvlarimizda keng qamrovli va uzoq muddatli hamkorligimizning ustuvor yo'nalishlari hamda kun tartibidagi dolzarb masalalarni ko'rib chiqamiz va aniq-aniq natijalarga erishamiz. Keyingi yillarda oliy darajadagi o'zaro ishonch va qo'llab-quvvatlash ruhidagi faol muloqot natijasida mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stona munosabatlar misli ko'rilmagan yuqori darajaga ko'tarildi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Shu bilan birga keng ko'lamli hamkorlikni yanada rivojlantirish uchun hali ishga solinmagan ulkan salohiyat va katta imkoniyatlar mavjudligi qayd etildi. Bugun imzolanayotgan ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi tarixiy shartnomani amalga oshirish uchun barcha darajalarda parlamentlar, hukumatlar, tashqi siyosiy idoralar, vazirlik va hududlar o'rtasidagi muloqotlar samaradorligini oshirish lozim, dedi davlatimiz rahbari. Tovar ayirboshlash hajmini 2 milliard dollarga yetkazish maqsadida chegara oldi savdo mexanizmlari va savdo infratuzilmasini rivojlantirish muhimligi ta'kidlandi. Prezidentlar chuqur sanoat kooperatsiyasini rag'batlantirish uchun energetika, elektrotexnika, metallurgiya, qazib chiqarish, to'qimachilik, farmatsevtika, agrosanoat va boshqa tarmoqlarda muhim loyihalarni birgalikda amalga oshirish bo'yicha qat'iy kelishuvlarga erishilganini
olqishladilar. Sudan foydalanish masalalarida konstruktiv va o'zaro manfaatli muloqotni davom ettirish masalalari muhokama qilindi. Prezidentimiz hududlararo hamkorlik uchun katta salohiyatdan samarali foydalanish, tashrif doirasida erishilgan bitim va kelishuvlarni to'liq amalga oshirish muhimligini qayd etdi. Transport va tranzit tashishlar sohasidagi hamkorlik strategik yo'nalish sifatida ko'rsatib o'tildi. Prezidentlar bu borada o'zaro manfaatli sheriklikni kengaytirish hamda havo va temir yo'llar orqali tashishlarni rivojlantirish, tranzit yuk tashishlar hajmini oshirish uchun qulay sharoitlar yaratishni qo'llab-quvvatladilar. Tomonlar madaniy-gumanitar almashinuvni yanada faol qo'llab-quvvatlashga ahdlashib oldilar. Zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi kurashishda yaqin aloqalarni davom ettirish, Afg'onistonda ijtimoiy-iqtisodiy loyihalarni ilgari surish muhimligi ta'kidlandi. Mintaqaviy va xalqaro tuzilmalar doirasida o'zaro qo'llab-quvvatlashni davom ettirishga tayyorlik bildirildi. Yig'ilish davomida bosh vazirlar o'rinbosarlari, transport, energetika va qishloq xo'jaligi vazirlarining kun tartibi yuzasidan hisobotlari tinglandi. Muzokaralar yakunida davlat rahbarlari qo'shma yo'l xaritasini tayyorlash hamda erishilgan kelishuvlarni samarali amalga oshirish mexanizmlarini yo'lga qo'yishga topshiriq berdilar. Oliy darajadagi muzokaralar yakunida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnomani imzoladilar. Bunda tashqari davlat rahbarlari huzurida ikki tomonlama hujjatlarni almashish marosimi bo'lib o'tdi. Umuman tashrif davomida O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning deyarli barcha yo'nalishlarini qamrab oluvchi 28 ta hujjat, jumladan sanoat sohasi hamkorlik to'g'risida bitim, sanoat mulkini muhofaza qilish sohasidagi hamkorlik to'g'risida bitim, oliy malakali ilmiy va ilmiy pedagogik kadrlarni attestatsiyadan o'tkazish sohasidagi hamkorlik to'g'risida bitim, Fanlar akademiyalari o'rtasidagi ilmiy hamkorlik to'g'risida bitim, davlat chegarasi orqali o'tkazish punktlari, xalqaro avtomobil va aviatsiya qatnovlari to'g'risidagi bitimlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risida bayonnomalar, veterinariya va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi sohasida hamkorlik to'g'risida bayonnoma, raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish idoralari o'rtasidagi hamkorlik to'g'risida bayonnoma, madaniyat va turizm sohasidagi hamkorlik, agrosanoat majmuidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritalari, Andijon, Namangan, Sirdaryo, Farg'ona, Xorazm viloyatlari va So'g'd viloyati, Qashqadaryo viloyati va Xatlon viloyati o'rtasida hamkorlik to'g'risida bitimlar va 2024-2026 yillarga mo'ljallangan yo'l xaritalari hamda boshqa hujjatlar imzolandi. Tom ma'nodagi do'stlik ramzi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston Respublikasi prezidenti Emomali Rahmon mushtarak tarixiy meros, ma'naviy qadriyat va an'analarimizni asrab avaylash va targ'ib qilish bo'yicha samarali faoliyati, shuningdek, birodar xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik rishtalarini mustahkamlashga qo'shgan munosib hissasi uchun ikki mamlakat madaniyat va san'at arboblarining bir guruhiga faxriy unvonlar berdilar. Mamlakatimiz yetakchisining davlat tashrifi doirasida ushbu unvonlar bilan taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Tojikiston Milliy konservatoriyasi rektori Mirali Dustizoda, Tojikiston Milliy konservatoriyasi dotsenti Ismoil Nazriyev, Tojikiston hukumati huzuridagi televideniye va radio qo'mitasining Shahobov nomidagi Shashmoqom ansambli rahbari Furxat Saidzoda, Bobojon G'afurov nomidagi Shashmoqom ansambli rahbari To'lqin Tojiboyev, Jurayev nomidagi Tojikiston davlat filarmoniyasi Falak ansambli badi rahbari Rahmatulla Hoshimov O'zbekiston Respublikasi xalq artisti faxriy unvoniga sazovor bo'ldi. O'zbekiston Milliy musiqa san'ati instituti maqom xonandaligi kafedrasi professori Munojatxon Yulchiyeva, O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov, O'zbekiston davlat filarmoniyasi Lazgi ashula va raqs ansambli badi rahbari Og'abek Sobirov va xonanda Yulduz Usmonovaga Tojikiston xalq hofizi faxriy unvoni, O'zbekiston Milliy akademik drama teatri direktori Yodgor Sadiyevga Tojikiston xalq artisti faxriy unvoni berildi. Davlat rahbarlari faxriy unvonlar nishonlarini o'z sohiblariga tantanali ravishda topshirdilar. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon oliy darajadagi muzokaralardan so'ng ommaviy axborot vositalari vakillari uchun bayonot bilan chiqdilar. Tomonlar do'stlik va ishonch muhitida o'tgan oliy darajadagi uchrashuvlar yakunlarini yuksak baholadilar. Muhtaram namoyandagoni va soyiti axboriyoma, do'stlar aziz,
Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, aziz do'stlar. Eng avvalo Tojikiston xalqi va o'z nomimdan yana bir bor aziz mehmonimiz, do'stim va birodarim Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni chin yurakdan samimiy olqishlayman va Tojikistonga tashrifi yorqin bo'lishini tilayman. Shavkat Miromonovich, sizning Tojikistonga davlat tashrifingizni biz o'zaro munosabatlarimiz tarixidagi muhim voqelik deb bilamiz. Va uning natijalari strategik sheriklik hamda ittifoqchilik munosabatlarimiz rivojiga salmoqli hissa qo'shadi deb hisoblaymiz. Bugungi muzokaralarimiz an'anaga ko'ra konstruktiv va ishonch ruhida o'tdi. Qardosh davlatimiz va birodar xalqlarimiz o'rtasidagi o'zaro do'stlik va yaxshi qo'shnichilikni yanada mustahkamlashda o'zaro qat'iyatimizni yana bir bor tasdiqladik. Ikki tomonlama munosabatlar, mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik masalalarni batafsil ko'rib chiqdik. Muzokaralar yakuniga ko'ra davlatlarimiz o'rtasidagi ko'p tomonlama hamkorlikning qonuniy bazasini sezilarli darajada mustahkamlaydigan qator hujjatlarni imzoladik. Bu borada o'zbek-tojik munosabatlarini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqadigan o'zaro ittifoqchilik bitimining tarixiy ahamiyatini e'tirof etmoqchiman. Ishonchim komil, mazkur bitim munosabatlarimizdagi salohiyatni yanada kengroq ochib berishga xizmat qiladi. Ushbu hujjat mintaqamiz, Markaziy Osiyoda tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashning muhim omili bo'ladi. Biz savdo-iqtisodiy hamkorlik yo'nalishi ikki tomonlama munosabatlarimizning dolzarb jihati ekanini qayd etdik. Savdo-iqtisodiy hamkorlikni sifat nuqtai nazaridan kengaytirishga qaratilgan qator masalalarni muhokama qilib, tegishli qarorlarni qabul qildik. Ta'kidlash joiz, oxirgi 7 yilda davlatlarimiz o'rtasidagi tovar aylanmasi qariyb 40 baravarga oshib, ko'rsatkichlar yildan yilga o'sib bormoqda. So'nggi yillarda o'zaro investitsiya oqimi va qo'shma korxonalar sonida o'sish tendensiyalari kuzatilyapti. Hozirgi vaqtda ikki mamlakat hududida 400 ga yaqin tojik-o'zbek qo'shma korxonalari faoliyat yuritmoqda. Binobarin, bunga qadar erishilgan natijalar yakuniy marra emas. Biz investitsion va sanoat sohasidagi hamkorligimiz kelgusidagi yanada samarali iqtisodiy aloqalarimizning hal qiluvchi yo'nalishi bo'lishi kerak degan fikrga keldik. Bu borada qo'shma o'zbek-tojik investitsion kompaniyalar faoliyatini yanada oshirib boramiz. Ushbu mexanizm qator aniq loyihalarni amaliyotga joriy etishga xizmat qilishiga ishonchimiz komil. Xususan, ular gidroenergetika, sanoat, shu jumladan avtomobil va uning butlovchi qismlarini ishlab chiqarish, dori-darmonlar va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash tarmoqlarini qamrab oladi. Shuningdek, raqamli iqtisodiyot, texnologik tadqiqotlar va ishlanmalar, elektron tijorat va zamonaviy sanoat xizmatlari yo'nalishidagi hamkorlik masalalarini ham ko'rib chiqdik. Ishbilarmon doiralarni qo'llab-quvvatlash maqsadida qulay sharoitlarni shakllantirish masalasi e'tiborimiz markazida bo'ldi. Qishloq xo'jaligi yo'nalishidagi aloqalarimizni ham muhokama qildik. Qator muvaffaqiyatli qo'shma dasturlar, xususan Hisor shahridagi Do'stlik bog'i va Xo'janddagi Agroxizmatlar markazi loyihalari boshlanganini alohida e'tirof etdik. Qo'shma agrar komplekslarni tashkil etish borasidagi faol ishlarni davom ettirish zarurati haqida so'z bordi. Muzokaralar davomida kelgusida energetika sohasidagi hamkorlikni kengaytirish muhimligi qayd etildi. Ayniqsa, Zarafshon daryosi havzasida ikkita yirik GESni qurish bo'yicha ulkan qo'shma loyiha realizatsiyasiga alohida urg'u qaratildi. Tojikiston energiya tizimlari va Markaziy Osiyo birlashgan energiya tizimlarining parallel faoliyatini ta'minlash choralari haqida fikrlashdik. Uchrashuvda mamlakatlarimiz o'rtasidagi transport aloqalariga ham keng o'rin ajratildi. Quvonarlisi, hozirgi vaqtda birgalikdagi chora-tadbirlarimiz evaziga davlatlarimiz o'rtasida erkin transport tranzit yuk tashuvlari, fuqarolarning harakatlanishi yo'lga qo'yildi va bu yo'nalishda hech qanday cheklov yo'q.
Hukumatlarga ikki mamlakat shaharlari o'rtasida yangi avia yo'nalishlarini ishlab chiqish, poytaxtlar o'rtasidagi parvozlar chastotasini oshirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Hududlarimiz o'rtasidagi hamkorlik mustahkamlanib borayotganini mamnuniyat bilan ta'kidladik. Bugun ushbu yo'nalishdagi aloqalarni rag'batlantirish maqsadida hududlararo hujjatlar ham imzolandi. Muzokaralarimiz davomida madaniy-gumanitar aloqalarni chuqurlashtirish masalasi ham ustuvorlik kasb etdi. Shavkat Miromonovichning shu kunlarda Tojikistonga amalga oshirgan davlat tashrifi doirasida O'zbekiston madaniyati kunlari va ko'plab madaniy, ilmiy, amaliy tadbirlar o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlar ikki birodar xalqning o'zaro do'st va yaqinligining namoyishiga aylangan. Hozirgina Tojikiston va O'zbekiston o'rtasidagi madaniy aloqalarni rivojlantirish va mustahkamlashdagi munosib xizmatlari uchun mamlakatlarimizning san'at namoyandalari, ijodkor ziyolilarini davlat mukofotlari bilan taqdirladik. Xavfsizlik bo'yicha hamkorlik muzokaralarimizda hal qiluvchi ahamiyatga ega mavzulardan biri bo'ldi. Biz shuningdek xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasida o'zaro manfaatli hamkorlikni davom ettirishga kelishib oldik. So'zim yakunida bugungi muzokaralardan chuqur qoniqishni izhor etib, katta mamnuniyat ila so'zni qadrli Shavkat Miromonovichga beraman. Marhamat. Bo kamoli sarfarozi rishtai suxan ro va Shavkat Miromonovich aziz media. Muhtaram Emomali Sharipovich, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, xonimlar va janoblar. Avvalambor Tojikiston Respublikasi prezidenti, qadrli do'stim va birodarim, hurmatli Emomali Sharipovich Rahmonga hamda qardosh tojik xalqiga, mamlakatimiz delegatsiyasiga ko'rsatilayotgan yuksak izzat-ikrom va samimiy qabul uchun chin qalbimdan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bugun biz betakror va so'lim Dushanbe shahrida yurtingizning jadal va ishchil taraqqiyotiga bevosita guvoh bo'layapmiz. Ko'rib quvonayapmiz. Nimaga desangiz, qancha do'stlarimiz mana shunday rivojlantirsa, do'st mamlakat, do'st xalq bo'lib biz albatta xursand bo'lamiz. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, mamlakatingizda barqaror iqtisodiy o'sish va xalq farovonligi ta'minlanmoqda. Yangi-yangi inshootlar barpo etilmoqda. Infratuzilma loyihalari jadal amalga oshirilmoqda. Tojikistonning xalqaro maydondagi obro' va nufuzi tobora ortib bormoqda. Azaliy qo'shni va yaqin do'st sifatida erishilayotgan bunday ulkan yutuqlaringizdan albatta biz quvonamiz va xursand bo'lamiz. Har safar yoningizda bo'lishimiz bu tabiiy deb o'ylayman. Zero o'zbek va tojik xalqlarining ko'p asrlik mustahkam birodarlik rishtalari, umumiy tarix, ma'naviy qadriyatlar, o'xshash an'ana va urf-odatlar chambarchas bog'lab turadi. Shu o'rinda Tojikiston O'zbekiston uchun vaqt sinovlaridan o'tgan eng yaqin va ishonchli strategik hamkor ekanini yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Biz ertaga muhtaram Emomali Sharipovich bilan O'zbekistonning Dushanbe shahridagi elchixonasini yangi binosining ochilish marosimida ishtirok etamiz. Bu voqea ham tarixiy, tobora mustahkamlanib borayotgan aloqalarimizning o'ziga xos ramziy ifodasiga aylanadi albatta. Bugun bo'lib o'tgan muzokaralarimiz chog'ida biz ko'p qirrali va uzoq muddatli munosabatlarimizning barcha jabhalarida batafsil, ochiqcha, ishonch ruhida muhokama qildik. Hozirgina hurmatli Emomali Sharipovich tomonidan o'zaro ishonch muhitida kechgan uchrashuvlarimizga berilgan yuksak e'tirofga to'liq qo'shilaman. Ikki qardosh xalqning tub manfaatlariga to'liq javob berayotgan ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnomaning imzolanishi mazkur tashrifimizning eng muhim natijalari bo'ldi desak, bu ham haqiqat.
davlatlararo munosabatlarning oliy darajasini ifoda etadigan ushbu tarixiy hujjat keng qamrovli aloqalarimizni chuqurlashtirish yo'lida har ikki tomonning ham sobit qadam ekanini tasdiqlaydi. Hech mubolag'asiz bugungi salmoqli kelishuvlar hamkorligimizning yangi yuksalish davrini boshlab beradi. Fursatdan foydalanib, hurmatli Imom Ali Sharipovichga ko'p qirrali o'zbek-tojik munosabatlarini rivojlantirishga qo'shayotgan beqiyos hissasi uchun o'z nomimdan butun xalqimiz nomidan chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman. Aziz do'stlar, yana bir muhim fikrni alohida ta'kidlab o'tishni istardim. Bugungi beqaror va tahlikali dunyoda turli ziddiyatlar tobora avj olayotgan va tashqaridan bosimlar kuchayotgan murakkab bir sharoitda O'zbekiston bundan keyin ham Tojikiston bilan yelkadosh bo'lib mehnatkash, pok niyatli tojik xalqining ezgu intilishlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlashni davom ettiradi. Ishonaman, asrlar mobaynida bir daryodan suv ichib, hayot ne'matlaridan birgalikda bahraman bo'lib, sinov va tashvishlarini hamjihatlikda yengib kelayotgan xalqlarimizning do'stligi va yaqin hamkorligi doimo bardavom bo'ladi. Zotan tojik xalqining mashhur maqolida aytganlaridek, vafoli do'stlar qarindoshlardan afzalroqdir. Bu bejiz aytilmagan. Do'stoni vafodor beh az xeshavandon. Hurmatli jurnalistlar, muzokaralar davomida biz siyosiy xavfsizlik, parlamentlararo savdo, iqtisodiy, sanoat kooperatsiyasi, suv, energetika, qishloq xo'jaligi, transport, hududlararo hamkorlik, madaniy gumanitar aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish, qator dolzarb mintaqaviy va xalqaro masalalar yuzasidan batafsil fikr almashdik. Aniq-aniq chora-tadbirlarni birgalikda amalga oshirishga kelishib oldik. Xususan siyosiy muloqotlarimizning oliy va yuqori darajadagi tashriflarini bundan keyin ham faol davom ettiramiz. Mintaqa va xalqaro maydonda umumiy manfaatlarimizning ishchil ilgari suramiz va bir-birimizni tizimli qo'llab-quvvatlaymiz. Bu jarayonda Markaziy Osiyo davlatlar rahbarlari maslahat uchrashuvlari va Markaziy Osiyo plus formatlaridan unumli foydalanishga qaror qildik. Parlamentlar o'rtasidagi aloqalarni yanada chuqurlashtirish, qonun chiqaruvchilarimizning ikki va ko'p tomonlama formatlar doirasida samarali muloqotini kuchaytirish mushtarak manfaatlarimizga xizmat qilishini ta'kidladik. So'nggi yillarda o'zaro savdomiz o'nlab barobarga o'sgani, joriy yil boshidan buyon bu raqamlar salkam 40%ga ko'payganini katta mamnuniyat bilan qayd etdik. Chegara hududlarida savdo va infratuzilmani rivojlantirish, xususan Oybek Fotihobod chegara oldi savdo zonasi, Andarxon savdo logistika markazini tashkil etishni faollashtirishga alohida urg'u berdik. Tovarlar nomenklaturasini kengaytirish, birgalikda 3-chi mamlakatlar bozoriga chiqish bundan keyin ham e'tiborimiz markazida bo'ladi. Bularning barchasi o'zaro savdo aylanmasini yaqin yillarda 2 milliard dollarga yetkazishdek maqsadimizga xizmat qiladi deb ishonaman. Sanoat kooperatsiyasini yanada chuqurlashtirishga avvalambor iqtisodiyotlarimizning o'zaro to'ldirayotgan an'anaviy sohalarni yangi o'sish nuqtalarini belgilashga qaror qildik. Kuni kecha 600 dan ortiq tadbirkorlarimiz ishtirokida o'tkazilgan biznes forum doirasida yangi savdo va investitsiya loyihalarini qabul qilganini mamnuniyat bilan qayd etamiz. Biz mashinasozlik, tog'kon sanoati, elektrotexnika, energetika, qishloq xo'jaligi, tekstil va farmatsevtika tarmoqlarini aniq yo'nalishlar sifatida belgilab oldik. Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, biz suv energetika sohasidagi hamkorlikka ustuvor e'tibor qaratdik. Transchegaraviy suv resurslaridan oqilona foydalanish sohasidagi konstruktiv hamkorligimizni davom ettirishga tayyor ekanimizni tasdiqladik. Zarafshon daryosi havzasida GES loyihalarini tezlashtirishga, shuningdek quyosh va shamol elektrostansiyalarini qurish loyihalarini
amalga oshirishga kelishib oldik. Ragun GES loyihasini yuzasidan har ikki tomon uchun ham manfaatli bo'lgan hamkorlikni davom ettirish, bu masalada mustahkam huquqiy zamin yaratish zarurligini alohida qayd etdik. Umuman olganda biz muhtaram Imom Ali Sharipovichning barqaror taraqqiyot asosi hisoblangan suv masalalari bo'yicha ilgari surib kelayotgan barcha global va mintaqaviy tashabbuslarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. Qishloq xo'jalik sohasini rivojlantirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirishga jiddiy diqqat qaratdik. Bunda intensiv bog'dorchilik, paxta tekstil klasterlarini barpo etish, meva-sabzavotlarni qayta ishlash va oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazish, chorvachilik bo'yicha qo'shma loyihalarni kengaytirishga e'tiborni kuchaytiramiz. Transport sohasida hamkorlikning yangi sifat bosqichiga ko'tarish, yo'lovchi va yuk tashish hajmlarini keskin oshirish kun tartibimizda muhim masala bo'ldi. Logistika va tranzit imkoniyatlarini rivojlantirish, zamonaviy chegara va boshqona infrastrukturasini barpo etish, aviaqatnovlar uchun o'zaro qulay sharoitlarni yaratishni zamonning o'zi qat'iy talab qilmoqda. Biz bu borada ham zarur sa'y-harakatlarni va aniq chora-tadbirlarni albatta ko'ramiz. Bundan tashqari, so'nggi yillarda ochiqlik siyosatimiz natijasida nafaqat chegara oldi hududlarimiz, balki barcha viloyatlarimiz o'rtasida bordi-keldilar keskin o'sib borayotganini katta mamnuniyat bilan ta'kidlashni istar edim. Shu ma'noda bugun hududlararo hamkorlik salohiyatidan yuqori darajada foydalanish, bunday aloqalarning amaliy va huquqiy mexanizmlarini kuchaytirishga urg'u berdik. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, asrlar davomida yonma-yon yashab kelayotgan birodar xalqlarimizning do'stligi endilikda yangicha ruh va mazmun bilan boyitib borilmoqda. Faol madaniy-gumanitar almashuvlarni yanada kuchaytirish, jumladan turli madaniy tadbirlar, ko'rgazmalar, teatr gastrollari, yoshlar va ta'lim forumlari, sport dasturlari birgalikda doimiy o'tkazish, sayyohlik xizmatlarini kengaytirish, ziyolilar va oddiy odamlarimizning o'zaro yaqinlashtirishga ulkan hissa qo'shishi shubhasiz. Bugun ikki xalq iste'dodli san'atkorlari ishtirokida bo'lib o'tayotgan tantanali do'stlik kechasi ham ana shu sharafli yo'lda yana bir amaliy qadam bo'ladi deb ishonaman. Hurmatli anjuman qatnashchilari, fursatdan foydalanib Tojikiston Respublikasi prezidenti hurmatli Imom Ali Sharipovich Rahmon janob oliylariga yana bir marta samimiy mehmondo'stlik, yuksak darajada tashkil qilingan tashrif dasturi va uchrashuvlarimizning natijadorligi uchun alohida o'zimni va butun delegatsiya nomidan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Shu o'rinda qadrli birodarim Imom Ali Sharipovichni katta mamnuniyat bilan O'zbekiston zaminiga tashrif buyurishga taklif etganimni sizga ma'lum qilmoqchiman. Va Tojikiston diyorida yashayotgan ko'p millatli xalqlarimizning bugungi hayoti va kelajak taqdirini birgalikda ko'rishdek olijanob maqsad barchamizga ulkan kuch, g'ayrat va shijoat bag'ishlaydi. Aminmanki, bugungi tarixiy tashrifimiz uning sermahsul natijalari va imzolangan muhim hujjatlar davlatlarimiz va xalqlarimizning ravnaqi va farovonligiga albatta xizmat qiladi. O'zbekiston, Tojikiston bundan 7 yil avval ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlik yangi bir bosqichga qadam qo'ygan edi. Bu esa o'z navbatida xalqlarimiz uchun ham teng manfaatli loyihalarga erishish, kelishuvlarga erishish imkonini beryapti. Albatta, Shavkat Mirziyoyev va Imom Ali Rahmon liderlarining samimiy do'stligi, xalqchiligi tufayli bugun ikki o'rtada hech qanday yechilmagan masala, savol qolmadi. Shu boisdan ham galdagi muhim maqsad bu o'zaro hamkorlikni, iqtisodiy hamkorlikni yana yuqori bosqichga ko'tarish. Bu gal shunday bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Tojikiston Respublikasiga tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlar, muzokaralar, muloqotlarning barchasini yagona maqsad birlashtirdi. Bu ham bo'lsa, ikki xalq manfaatiga xizmat qiluvchi kelishuvlarga erishish. Bu kunlar albatta tarixda zarhal harflar bilan bitiladi. Bugun mana shu yerda qabul qilingan hujjatning har biri ikki mamlakat taraqqiyotiga, xalqlarning rivojiga, butun boshli mintaqada tinchlik va barqarorlikni rivojlantirish
qilishga, alaloqibat oddiy insonlar taqdiriga daxldor. Demak, O'zbekiston-Tojikiston munosabatlarining tamomila yangi davriga start berildi. Dushanbe shahridagi Kuhi-Borbat san'at saroyi O'zbekiston va Tojikiston san'ati tantanasiga aylandi. Do'stlik oqshomi, bir rubobning ikki tori, bir g'azalning ikki bayti bu anjumanda azaliy birodarlik, yaqin qo'shni va hamkorlik kuyi bo'lib yangiradi. Ikki yondosh, ikki dildosh, ikki jondosh xalqlarning do'stlik ayyomi. Bu qadriyatlari, urf-odatlari, mintaqaviy manfaatlari yaktil bo'lgan o'zbek-tojik do'stligining yuksak pardalardagi avj nuqtasi. Bunday birodarlik munosabatlar ikki davlat rahbarlarining samimiy, yaqin do'stligidan kuch oladi, quvvat oladi. Shu boisdan ushbu tantananing aziz mehmonlari ham ikki davlat prezidentlari. Hamkorlikning yangi tarixiga qo'yilgan dadil qadamlar, iqtisodiy salohiyatlar tutashgan strategik maqsadlar ro'yobida ikki xalq ma'naviy rishtalari badiiy musiqiy talqinda yanada tantanavor, ulug'vorlik ruhiyati mujassam. O'zbekiston gulzor, har shahri lolazor. O'zbekiston gulyor, bag'rida kezar bahor. Qanday go'zal bu chog'lar, keling o'rtoqlar. Qanday go'zal bu bog'lar, keling o'rtoqlar. Oliy darajadagi muloqotlarning yana bir o'ziga xos kulminatsiyasi. Zero madaniy mushtarakliksiz mintaqaviy iqtisodiy barqarorlikni aslo tasavvur qilib bo'lmaydi. San'atning kuchi shunday, ezgulik. Aynan bugun madaniy muloqotlar tarixida zarhal harflar bilan yoziladigan kun bo'ldi. Ikki mamlakat san'at ustalarining bunday konsertlari xalqlarimiz o'rtasidagi abadiy va samimiy do'stlikni ifodalovchi yaxshi an'anaga aylangan. Zero mehr-oqibatli bo'lish, tinch, totuv yashash xalqlarimizning azaliy orzusi va samimiy intilishidir. Bugun ushbu orzu-intilishlar hayotga ko'chmoqda. Mamlakatlarimiz yetakchilarining irodasi va sa'yi harakatlari tufayli xalqlarimiz yanada yaqinlashdi. Davlatlararo munosabatlar ittifoqchilik darajasiga ko'tarildi. Bu jihatlar bugungi konsert dasturida yana bir bor tasdiqlandi. Iste'dodli san'atkorlar ijro etgan kuy qo'shiqlarda xalqlarimiz madaniyatining boyligi, o'ziga xosligi va shu bilan birga mushtarakligi o'z ifodasini topdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Tojikistonga davlat tashrifi davom etmoqda. Hurmatli prezidentimiz olib borayotgan siyosatlardan keyin bu ikki mamlakat o'rtasidagi transport sohasida bo'layotgan o'zgarishlar faqat olg'a surilib kelmoqda. Davlat tashrif doirasida bir qator kelishuvlarga erishdik transport sohasida va dinamikasini ko'radigan bo'lsak, ham yuk tashuv sohasida, ham yo'lovchi tashish sohasida hajmda oshib boryapti. Bugungi tashrif jarayonida ham ikkita kelishuvga erishdik. Bu birinchisi Tojikistonni xalqaro yuk tashuv bilan shug'ullangan tashuvchilarga O'zbekiston orqali tranzit o'tishga alohida ruxsatnoma olmasliksiz imkoniyat yaratildi. Bu nafaqat Tojikiston fuqarolariga yoki haydovchilarga sharoit yaratilishi. Bu ertaga O'zbekistonni tashuvchilariga Tojikiston orqali Xitoy Xalq Respublikasining manzillarigacha ham yetib borish. Bugungi kunda biz bu xalqaro koridorni ishlatayotganimiz yo'q. Buni yo'l joylashgan joyi murakkab tog'li hududda joylashgan. Ammo bugungi kunda Tojikiston
xalqaro moliya institutlaridan mablag'larni jalb qilib, mazkur yo'lni rekonstruksiya qilmoqda. Rekonstruksiya yakunlangandan keyin bizning haydovchilarimizga ham yuk tashuvchilarimizga ham yaxshi shart-sharoitlar yaratiladiki, yana alternativ Xitoy bilan bog'lagan koridorga ega bo'lish. Ya'ni Qozog'iston orqali, Qirg'iziston orqali bugun tashuvlar amalga oshirilmoqda bo'lsa, multimodal bu Tojikiston orqali ham respublikamiz janubiy viloyatlariga imkoniyat yaratiladi. Ikkinchi kelishuv bu aviatsiya sohasida. Bu aviakompaniyalarni davlat yoki aviatsiya hukumati orqali belgilab berish tizimi va manzillarni belgilab berish tizimidan voz kechyapmiz. Bu erkin aviakompaniyalar o'zi tanlagan holda o'zi xat berib uchish imkoniyatini yaratadi. Bu avvalambor ikkita mamlakat o'rtasida aviaparvozlarning sonini ko'paytirishga sharoit yaratiladi. Bu bilan bir qatorda temir yo'l sohasida ham nihoyatda rivojlanib kelyapti. Yuk tashuvlar hajmi 2017 yilga nisbatan 2 barobarga oshdi va yo'lovchi tashishni ham rivojlantirib kelyapmiz. После каждого государственного визита уважаемый Шавкат Миромонович Мирзиёев в Таджикистан. Hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Tojikistonga har galgi tashrifi ko'plab yo'nalishda yangilanishlarga yo'l ochib bermoqda. Jumladan, transport sohasida ham. Avtomobil transporti orqali yuk tashish ko'rsatkichlari 3.6 marta ortgan. Bu kabi ijobiy natijalarni alohida e'tirof etgan holda, bugun sohani raqamlashtirish borasida O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi bilan yaqin hamkorlikda ish olib boryapmiz. Hozirda Xitoy, Tojikiston, O'zbekiston, Turkmaniston, Eron, Turkiya multimodal transport koridorini barpo etyapmiz. Bu Xitoydan Yevropaga eng qisqa va qulay yo'ldir. Bugun ikkita bayonnomani imzoladik. Biri tranzit yuklarga ruxsatnoma borasida bo'lsa, ikkinchisi esa hozirda mamlakat shimolida ko'prik quryapmiz. U ikki davlat qirg'oqlarini birlashtirib, do'stlik rishtalarimizning amaldagi ifodasidir. Bu hujjatlar iqtisodiy, ijtimoiy va boshqa sohalardagi hamkorligimizni yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Tojik hamkorlarimiz bilan parrandachilik va chorvachilik sohasidagi hamkorliklarni kengaytiryapmiz. Biz mineral komplekslar, vitaminlar ishlab chiqarish zavodlarimiz bor va bularni oziqa yem bazasiga qorishtirish uchun biz ularni yetkazib beryapmiz bu yerda va 100 ming tonnalik oziqa bazasini yaratib, shu oziqa bazasini O'zbekistondagi parrandachilik xo'jaliklariga olib ketish bu bitta katta 5 million dollarlik loyiha. Ikkinchisi, Tojikistonda hisor qo'ylari juda ham rivojlangan va go'shtdorligi bo'yicha va talab bo'yicha ham bizda bu katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun Surxondaryolik hamkorlarimiz, tadbirkorlarimiz kelib, bu yerda 2000 gektar yerda mana shu chorvachilik bazasini tashkil qilishyapti. O'zimizdagi tajribadan kelib chiqib va keyinchalik mana shu joyda yetishtirilgan, tanlab olingan zotlar O'zbekistonga to'g'ridan to'g'ri eksport qilinadi. Eng katta yo'nalishimiz bu yangi innovatsiyalar sohasida, yangi bilim, ilm-fan. Bu joyda har yili 300 tonnaga yaqin urug'ni biz eksport qilamiz Tojikistonga. Buni kengaytirish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz. Ayniqsa paxtachilikda mana 100 tonna urug'ni ta'minlab berganmiz. Qarib 1.5 million dollarlik urug'lar har yili. Paxta navlarimiz juda ham yaxshi bu yerda samara beryapti va keyinchalik shu paxta to'qimachilik klasterlarini tashkil qilish bo'yicha ishlarni olib boryapmiz. Oxirgi yillarda yurtimizda prezidentimiz tomonidan olib borilgan katta islohotlarning bittasi sifatida aytish kerak yer balansi va qishloq xo'jaligini raqamlashtirish. Bu sohaga ularda juda ham katta qiziqish bor, shuning uchun yerni o'zlashtirish bo'yicha to'plangan tajribani inobatga olgan holda biz ham xalqaro hamkorlarimizdan tajriba o'rganyapmiz, lekin bu yoqdagi shu ishlab chiqarishdan chiqib ketgan yerlarni o'zlashtirish bo'yicha kelishuvlarga erishyapmiz va bu joyda shu o'zaro manfaatlik, chorvachilik, parrandachilik yoki sholichilik yo'nalish bo'yicha ishlarni amalga oshiramiz. Shu sohalarni jadal rivojlantirish bo'yicha harakatlar rejasini mana imzolayapmiz bu tashrif davomida va veterinariya sohasidagi qilayotgan ishlarimizni jadallashtirish bo'yicha alohida harakatlar rejasini imzoladik va veterinariya sohasida ishlarni jadallashtirish va istiqboldagi ishlarni belgilab oladigan bitimni imzoladik. Нынешний визит президента Республики Узбекистан Таджикистан выводит отношения двух стран на
O'zbekiston Respublikasi prezidentining Tojikistonga tashrifi mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlarni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqadi. Munosabatlarimiz o'zaro manfaatli aloqalar asosida rivojlanyapti. Tojikiston gidroenergetika sohasida yuqori salohiyatga ega. Tojikiston va O'zbekiston hukumatlararo kelishuvga binoan Zarafshon daryosida GES qurish kabi juda muhim loyihani amalga oshiryapti. Xususiy investitsiyalarni jalb etish ustida ish olib boryapmiz. Mazkur loyiha misolida Tojikiston daryolarda ham shunday jarayonlarni tashkil etmoqchimiz. Maqsad ikkala davlatda elektr energiyasining ishlab chiqarish hajmini keskin oshirishdan iborat. Nafaqat o'rta va yirik, balki kichik GES'larni ham birgalikda qurmoqchimiz. Bu borada O'zbekiston tajribasi biz uchun namuna bo'la oladi. Tojikiston elektr tarmog'ini Markaziy Osiyo energetika tarmog'iga ulamoqchimiz. O'zbekiston qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish bo'yicha nafaqat mintaqada, balki global darajada muhim o'ringa ega mamlakatdir. Davlatingizda ushbu soha qanday rivojlanayotganini butun dunyo kuzatib boryapti. Bu jarayonlar jadal sur'atlarda davom etyapti. Tojikistonda ham ushbu soha rivojlanishiga qaratilgan tegishli memorandumni imzoladik. Yaqin 2 yil ichida quvvatlarni 1500 megavatga yetkazmoqchimiz. Bu juda katta ko'rsatkich. Namanganlik tadbirkorlar bilan o'zi Tojikiston Respublikasidan chegaralarimiz ochilgandan keyin hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Ayniqsa o'sha mevani qayta ishlash, tekstil sanoati bo'yicha, metalni qayta ishlash sanoati bo'yicha shartnomalar imzolashdi. Hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Tadbirkorlarimiz ham yangi shartnomalar imzolashdi. Bunda yangi hamkorliklar yo'l qo'yish, eksport, import salohiyatini oshirish bo'yicha shartnomalar imzolab olindi. Albatta bu ikki davlat rahbarlarining do'stona hamkorligini yo'lga qo'yilgani munosabati bilan ikkita davlat tadbirkorlarining do'stona munosabati, tovar boshlash, eksport, import salohiyatini yana ham yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qilyapti. Этот бизнес-форум ещё раз даёт мощный толчок, мощный импульс. Mazkur biznes-forum ikki tomonlama do'stlik, strategik sheriklik va ko'p tomonlama manfaatli hamkorlikni ikki davlatning barcha, ham iqtisodiy, ham ijtimoiy sohalarining rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Fuqaro aviatsiyasi sohasi vakili sifatida shuni ayta olamanki, so'nggi yillarda bizning hamkorligimiz jadal rivojlanmoqda. Buni ikki mamlakat poytaxtlari o'rtasidagi doimiy aviaqatnovlar yo'lga qo'yilgani misolida ko'rish mumkin. Biz aviakompaniyalar bilan hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Bizning kompaniyamiz Somon Air, Tojikistonning Tojik Air aviakompaniyasi Uzbekistan Airways bilan tez-tez hamkorlik qiladi. U yerda avialaynerlarga texnik xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. O'zbekiston aviatsiya markazida bizning xodimlarimiz doimiy ravishda malaka oshirib boradilar. Sizlarda juda ajoyib trenajyorlar mavjud va bizning ekipajlarimiz mashg'ulotlar o'tib, bilimlarini mustahkamlamoqda. Endilikda biz hududlar o'rtasida aviaqatnovlarni yo'lga qo'ymoqchimiz. Samarqand va Buxoro, Farg'ona yo'nalishlari shular jumlasidan. Xo'jand va Kulob aeroportlari o'rtasida ham qatnovlar bo'ladi. Shunga mos ravishda biz faqatgina poytaxtlar o'rtasida emas, boshqa viloyatlar uchun ham avialiniyalarni ham yo'lga qo'yishni rejalashtiryapmiz. Korxonamizda 173 turda temir metal mahsulotlarini ishlab chiqaramiz. Shundan 8 turdagisini Tojikiston davlatiga eksport qilamiz. Aynan bizning eksportimiz Tojikistonni ko'p joylarga qurilish materiallari uchun, xiyobonlarga, yashash xonadonlariga, gulxonalarga ishlatiladigan temir metal buyumlari va panjara gullarini eksport qilamiz. Hozirgi kunda hamkorlikda ishlayotgan yana bir 4 ta hamkorimiz borlar. Mana bugungi mana B2B'da ham birgalikda ko'rishib hamkorlik shartnomalarini imzolashga muvaffaq bo'ldik. 2 yil mobaynida shu temir metal mahsulotlarimizni eksport qilish mobaynida Tojikiston davlatiga 4 ta korxona bilan shartnoma imzolagan bo'lsak, mana bugunga kelib yana 2 nafar shartnoma imzolashga erishdik. Zamonaviy turda chiqarilayotgan temir metal gullarimiz davr talabiga mos keladigan metal bo'lganligi uchun yanada bizga talab ko'proq bo'lyapti hamda rivojlantirish ham kengayib boryapti, ishchi kuchi kengayapti, bandlikka ko'maklashyapmiz, eksport rivojlanyapti. Yanada tadbirkorligimiz avj olib boryapti. Bugun juda ham bir o'zimizga yanada hamkorlar bilan shartnoma imzoladik. Tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishga juda ham katta kuch-quvvat, shijoat qudrat oldik. Я переполняюсь гордостью. Men ikki mamlakat rahbarlari uzoq vaqt davomida harakat qilgan darajaga yetishganimizdan faxr iftixorga to'lib turibman. Biz Namangan viloyat hokimligi bilan o'zaro hamkorlik yuzasidan aynan shu memorandum imzolashga muvaffaq bo'ldik. Bunday imkoniyat yaratilganidan juda xursandmiz. Boisi ikki tomonlama tajribamizni o'rtoqlashish, mutaxassis almashish, ekspertlarni jalb qilish imkoniyati yuzaga kelyapti. Bu orqali esa sohalar rivoji va eksport ko'rsatkichlari oshishiga
erishish mumkin. Imzolangan hujjat esa bizga bu borada yangi eshiklarni ochadi. Bizga mana shunday unvonni ko'kragimizga taqitgan paytlarda shunday bir chiroyli gaplarni aytdilar. Sizlarni xalqimiz yaxshi ko'radi. Xalq sizlarni eshitadi. Har doim mana shunday chiroyli ijrolaringizni xalqni xursand qilib yuringlar degan chiroyli dilsizlarni aytdilar. Albatta bizning yuragimiz tog'dek ko'tarildi. Ikki millat o'rtasidagi do'stlik aloqalari yanada mustahkam bo'lsin. Az munosabatoy bishor balandi farhangi farhangona iddu millat